Allah hatırın yemreydik ya. Bir batsın sen. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de vel asr innel insana lefi khusr illellezine amenu ve amilus salihat ve tevasav bil haqqi ve tevasav bis sabr. Zaman qasir, adamzat ökünüşte bolan, barmağın çaynavda bolan, qayğı qasireti bolan. Neden? Ömrüne beketemidir ötküş bergendiginden. Ömründe Allah hatırında ötküş verip ölüp qalsangchi. Bir jigit akşam o'tkizib, sol yerden ko'p akşam ölüp qolibdi. Mağan aytan janazasini o'qib berdim. Men aytdim, ikki janaza o'qib mumkin dedim, o'g'il o'qimayman dedim. Men ikki janaza o'qib mumkin dedim, biroq o'g'il o'qimayman. Allah hatırında o'lib qolgan odamga janaza o'qilmaydi deb qo'ydim. Onday odamga janaza Allah hatırında kasinoda o'lib qolgan odamga janaza o'qilmaydi. O adam dinle chiqqan odam bo'ladi. So'shin biz o'ta ehtiyot bo'lamiz. Zaman qasir, odamzat o'kinishli bo'ladi, qayg'i qasirati bo'ladi. O'sha sen akşamda sonchalik akşamda bir musulmon akib berish qancha savob topasiz. Sol qumar o'ynaydiganingizda ketayotgan vaqtda sirazu buruningni afarg'ida so'na sadaqa bergan, menga duo qilib qo'ygan bavrim degan sol qumarga kirmaysiz inshaalloh.